Salom, dotachilar. Kommentlardagi talablara binoan sizlarga o'zim haqimda gapiraman. Asl ismim Ulfsar. Ursin qavmining eng buyuk jangchisiman. Shunga Ursa deyishadi. Ustozim Cham Lone Druid. Men janglarga yurtim va bolalarimni himoyasi uchun boraman. Mani Life Stealer, Patch, Timbersaf, Huskar, Svenlerga qarshi ol. Ularni bag'rimga bosib sabzi to'g'rar qilaman. Ammo Razor, Enigma, Viper, Brewmaster, Winter Wyvernlarga qarshi olma. Razor kuchimni tortib oladi. Viper tezligimni baydi. Brewmaster bo'linib vaqtimni oladi. Wyvernani deb esa o'z do'stlarimni chavaqlab tashlashim mumkin. Enigmani bo'lsa, Black Hole degan musor chelagiga kirib ketaman. Obuna bo'lishni unutmang.